Madina Munawvara shahriga kelgan akalarim, ukalarim, do'stlarim, birinchi o'rinda nimaga e'tibor berishinglar kerak? Madina Munawvara shahriga keldingiz, nima qilishligingiz kerak? Madina Munawvaraga keldingiz, birinchi o'rinda qaysi ibodatni qilishligingiz kerak, qaysi amalni qilishligingiz kerak? Qaranglar. Masjid Nabaviyga kirdingiz. Mana shu birinchi darvozani ko'ryapsiz. Birinchi darvoza assalom eshigi. Assalom darvozasi. Mana shu joydan kirib, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salom yo'llashligingiz kerak. Ya'ni payg'ambarimizning qabrlarini oldidan o'tasiz. Shu ishni birinchi o'rinda qilishligingiz kerak. Juda ko'p holatlarda kelayotgan ziyoratchilarimiz bu ishni qilmasdan, ya'ni payg'ambarimiz bilan salomlashmasdan Makka mukarramaga ketib qolayotgan holatlarini ko'ryapmiz, guvoh bo'lyapmiz. Bu xatoni qilmasligingizni so'rab qolamanizlar. Salomat bo'linglar.